Assalomu alaykum aziz do'stlar. Assalomu alaykum musofir yurtda yurgan aziz birodarlar. Barchangizni Ehson konsertimizga shaxsan taklif etib qolamiz. Konsertimiz 21 may soat 19:00 da boshlanadi. Metro Avtozavodskiy ulitsa Velozavodskiy 13 Straina 1 Velozavodskiy rynok restoran Navruz. Barchangizni intizorlik bilan kutib qolamiz. Biletimiz narxi qancha deb qiziqayapsizmi? Albatta biletimiz narxi qo'yilmagan. Ko'nglingizdan chiqarib Ehson tarzida kirishingiz mumkin. Assalomu alaykum aziz muhtaram do'stlar, hurmatli aka-ukalar, musofir yurtda yurgan musofir qadri baland do'stlar. Hammalaringizni 21 may kuni Avtozavodskiy metro Chayxona Navruzda Velizavodskiy rynokda inshaalloh kafeda kutamiz. Inshaalloh juda bir chiroyli tariqada bir konsert uyushtirdik. Juda ko'p san'atkorlar bor. Albatta sizlar kelishdan sabab, u konsertni qilishimizdan sabab ehson masalasida bo'ladigan bir konsert. Bundan tushgan mablag'larni Alloh kelishtirgan bo'lsa inshaalloh yetim yesirga, g'arib, g'urabo, faqir fuqarolarga Allah yolunda inşallah yetkizib beramiz. Barchalaringizni 21 may kuni inşallah kutib olamiz. Har biringiz kelasizlar, birinchi yonimda yuradigan san'atkor, chiroyli ovozi bor. O'zi ham bir chiroyli kelishgan yigit to'g'risida sizlarga bir aytib o'tsam, Abdushukur aka jonimiz. Joni sog' bo'lsin, mashaalloh. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Barcha shu bizni kuzatib boradigan kuzatuvchilar. İnşallah hammalaringizni Muhammad akam aytgandek 21 may kuni kechki payt soat 19:00 da hammalaringizni mana Choyxona Navruz, ya'ni metro Avtozavodskaya, Velozavodskaya rynokda barchalaringizni kutib qolamiz hammalaringizni. Chunki bu konsertimizni uyushtirayotgan maqsadimiz shu ehson yo'lida xayriya konsert deb nomlaymiz bu konsertimizni inshaalloh. Juda ham ko'p san'atkorlar bor. Endi hozir sanasam ko'payib ketdi, shuning uchun video davomida ko'rib boradi inshaalloh. Video davomlarda ko'rib boramiz. Kim bor, kimlar keladi, kimlar ishtirok etadi. O'ylaymanki, mana shu yerda barcha san'atkorlarning o'ziga yarasha muxlislari bor. Barchalaringizni kutib qolamiz. Hammalaringiz bilasizmi, nima sababdan mana shu konsert qo'yilishidan sabab tashkillashtirishdan ancha-muncha joylarga bordik-da, ancha-muncha joylarda o'tirdik. Har birining o'zining bir maqsadi bo'lganda, har bir qilingan konsertlar, yurishlar, turishlar. Biz inshaalloh bu konsertni ehson yo'lida hidoyat konserti deb nomlaymiz inshaalloh. Sizlar kelib turib, o'tirib, choy ichib, chiroyli tarzda o'tirib dam olib ketishlaringizni, undan tashqari Qalb Amri degan kanal ochganmiz. Hatman o'sha kanalga ham podpisatsiya qilib qo'yishlaringizni iltimos qilgan bo'lardik. Chunki u Qalb Amri insonlarga manfaat yetish uchun, insonlarga bir mablag' tarafdan yordam berib, ko'maklashish uchun ochilgan bir kanal. Alloh yo'lida birta podpiska sizdan bo'lsa, inshaalloh Alloh rozi bo'lsin. Jonlaringiz omon, sog' salomat bo'lingizlar. Ko'rishguncha inshaalloh konsertgacha xayr deymiz. Inshaalloh hammalaringizni 21 may kuni hammalaringiz kutib qolamiz mana shu ekrandagi adreslarda. Videoni o'tkazib yubormang. Videoni dal ish ko'raveringizlar. Oxirida kimlar keladi, kimlar bor, qaysi san'atkorlar bor, hammasini ko'rib borasizlar. Barchalaringiz kutib qolamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Assalomu alaykum jigarlar, assalomu alaykum muxlislar, assalomu alaykum rep shinavandalari. 8 yil tanaffusdan keyin konsert berishga ahd qildik. 21 may kuni metro Avtozavodskiyda Navruz kafesida konsert bo'lib o'tadi. Hamma muxlislar shuni kutib qolamiz, xayriya konserti. Bir nechta artistlar men. Endi artistlar hammasini yana shu videorolikda ko'rasizlar inshaalloh. Hammangiz keladi degan umidda kutib qolamiz. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Assalomu alaykum bizni kuzatib borayotgan barcha mu'min musulmon birodarlari. 21 may kuni yana 19:00 da metro Avtozavodskiyda restoran Navruzda xayriya konserti bo'lib o'tadi. Barchangizni kutib qolamiz. Kengizlar mirg'ib dam olamiz. Barchaga omad, omadlaringizni bersin. Konsertda ko'rishguncha. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Barchangizga sog'lik salomatlik tilayman. Albatta 21 chisloda, ya'ni xayriya konserti bo'ladi. Hammaning, ya'ni daragi bor. Kelingizlar, barchangizni intizorlik bilan kutib qolamiz. Rosa ham artistlar ko'p. Vaqtcha konsert dahshat bo'ladi. Hammangizni intizorlik bilan kutamiz. Kelingizlar, mirg'ib dam olib ketingizlar.
Albatta xayrli haqiqatingizlar. Hammangizga sog'lik salomatlik tilayman. Avvalambor assalomu alaykum. Hamma-hammalarda Moskva vaqti bilan soat 19:00 da 21 may kuni metro Avtozavodskiy, Velozavodskiy rynok Navro'z choyxonamizda taklif qilamiz. 21 may kuni soat 19:00 zo'r konsertimiz bo'ladi. Barcha mo'min musulmonlar hammalarni kutib qolamiz. Konsert ehsonli bo'ladi. Hammalarni kutamiz. Sog' bo'linglar. Salomat bo'linglar. Rahmat. Assalomu alaykum do'stlar, barchaga xayrli kun. Albatta do'stlar, Moskva shahrida 21 may kuni Navro'z kafesida ehson konserti bo'lib o'tadi. Xudo xolasa juda ham ko'p san'atkorlar kelar ekan. Musofirdagi jigarlarimizni albatta barchalaringizni xudo xolasa taklif etamiz. Xudo xolasa biz ham boramiz. Kelingizlar, hammalaringizga omad, sog'lik, salomatlik. Assalomu alaykumlar do'stlar, muxlislar. Nasib inşallah bana Anwar dostum bilen Metro Avtozavodskiyda mı, Şeyh'te bir restoranda mı, kafede mi konsertimiz oladı 21. çislada. Nasib inşallah saat 7'den 2 geçe mi, 12 geçe mi sizlerin kayfiyatlarınızı bağlı. Nasib inşallah uçarışamız. Rahmet sağ olun. Assalamu alaikum aziz dostlar, barcha yurttaşlar, muhlisler ve patbişikler, hammalaringiz sağaman mı, Moskva şehirde tinçiripsizler mi? Xudo xolasa 21 may kuni dahshat bomba metro zavodskida, metroavto zavodskida konsert bo'ladi. Hammalaringizni taklif qilaman, kutib qolaman. Kelingizlar, yangi ashullar, yangi qo'shiqlar bo'ladi. Bemalol eshitib, dam olib, ko'nglingizga yoqadi degan umiddaman. Hammalaringizni kutib qolaman. Omad. Assalomu alaykum aziz do'stlar. 21 may kuni metro avtozavodskiy na Zavodskiy rynok Navro'z kafeda xayriya konsertimiz bo'lib o'tadi. Hammalaringizni kutib qolamiz.